Salom do'stlar, 5 million so'mga sotib olamiz. O'yinimiz nomi Kleopatra. 5 million so'mga zanos berib qolish kerak. 3 talik lapa tushdi. Bu o'yin 4 talik, 5 talik berishi juda qiyin. Agar bersa lekin choqqillaydi-yu do'stlar. Mayli, tomosha qilamiz. 8 ta free spin necha xlarni berar ekan. Bizga 3x normalni ikkinchi liniyaga tushyapti. 3 bilan 4 ga tushib bersa lekin do'stlar choqqillaydi. Do'stlar xlarni yog'dirib yuboryapti. 3 3 2 xlar bo'ldi. Endi 4-liniyaga tashlab bersa zo'r bo'ladi do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa Telegram kanalida bepul kupon kanal ochganman. Nomi Azartmen. Kirib bemalol adminga murojaat qilasizlar, bepul kuponlarni tashlab beradi. 100% kafolatli do'stlar. Eng muhimi bepul. O'tmay qolgan taqdirda ham siz sotib olmaysiz u kuponni, lekin ishonchli, men o'zim tuzaman u kuponlarni. Do'stlar, Instagramda har xil challengelar bo'ladi. Bemalol qatnashishlaring mumkin. Har hafta bir marta qilaman va 100% pulni ham tashlab beraman. Anagi bir xillarga o'xshab aldab ketish degan narsa yo'q. Do'stlar, mana bu yerda choqqilayapti. Mega win. Do'stlar, zanos bo'lyapti. Уже 7 million 300 ming bo'pti pul. Promokod RB 5 million 10 million so'mlik bonuslarni olishga odamlar qiynalayotgan ekan. Men aytaman, Dubai, masalan, Linebet yoki Xbet kontorasini ochasizlar, bir bosqichli ro'yxatdan o'tishdan o'tasizlar. O'tayotganda promokod joyiga RB deb yozib, keyin minimal depozit 100 ming qilsalaring 10 million bonus olasizlar. U kazinoga ham o'xshaydi do'stlar. 5 million olish uchun 50 ming depozit qilish kerak. Keyin menga adminimga tashlab bersalaring, sizlarga boyasini tashlab beradi, bonusini do'stlar. 100% beriladi. Shu ularni tushunmayotganlar bor ekan. Men 5 million, 10 million bonus desam ishonmayapti, lekin to'g'ri qilsalaring sizlarga ham tushadi do'stlar. 100%. Sizlar bilan chiroyli kontent bo'lishini istayman men do'stlar. Faqat sizlarni ko'ngillaring mazza qilib ko'rishlaring uchun. Mayli do'stlar, sog' bo'linglar. Menimcha yetarli.